Assalomu alaykum qadrli tomoshabinlar va kanalimiz obunachilari. Mana bugungi sochining moshining videomizni bitta udar bilan qo'yib qo'ysak, chotki bo'ladi. Bugungi videomizning nomini ko'rdinglar. Nima ekan? Nasabiy 2. Nasabiy 2 ni ko'rdinglarmi yo'qmi? Bitta bola chiqdi. Nima emish? Bir narsalar deb qo'shiq aytdi. O'shani bir sizlar bilan bitta ko'ramiz, keyin yana fikrlar bildiramiz. Sizlar bilan davom etamiz. Yana bir ayni narsani aytib qo'yaman. Bugun El Clasico bo'lar. Real Madrid va Barcelona o'ynaydi. Kimga balet qilgan bo'lsanglar, pastki kommentariyaga yozib qo'yinglar. Eng asosiysi Real jamoasiga. Ana pagnali. Dunyoga bir kelamiz, o'ynab jonim. Jo'batsan yetib, bog'ga kiribsiz. Bog'da bodom pishgan ekan, bodom teribsiz. Jalolobaddan kelyatib, bog'ga kiribsiz. Bog'da bodom pishgan ekan, bodom teribsiz. Yondiradi yo shu bola, kuydiradi yo shu bola. Nozik kuzlari bilan o'ynatadi yo shu bola. Ey! Endi videomizda 15% zaryadimiz bilan bitta video olamiz. Uzr, zaryadim kam qoldi. Bu videoni o'zingizlar ko'rdinglar, o'zingizlar qanday baho bergan bo'lsanglar bilmadim. Qanaqa fikringlar bo'lsa, kommentariyaga yozib qo'ysanglar, dirs degizdirib. Endi bu bolani hayron qolaman. Odamlarga nima bo'ldi? Bu bola endi qo'shig'ini ma'nosi, mantig'i, nimasi bor bilmayman. Odamlar o'zi mashhurlikdi antiqa yo'llarni topib, o'ylab topishyapti. Jumanazar aka bo'ldi. Undan keyin yana bitta xola chiqdi. Bugun eshitdim, uni ham qo'yaman hozir. Bir xola chiqdi, yerga uroqni suqib, allam balo, allam balo deb gapirsa, yomg'ir to'xtar ekan, buni ham hozir qo'yaman. Jumanazar aka, bu xola endi nasafi, endi bu bola chiqdi mana. Mashhurlikda zo'r yo'llarni o'ylab topyapti. Odamlar nima bo'lyapti bilmay, hayron qolib ketasan, lekin o'zingizlar fikringlar bo'lsa kommentariyaga yozib qo'yishsanglar, kommentlarni bir kun emas, bir kun o'qiyman. Kommentlardan chotki bitta sochining mochining video chiqaraman, xudo xolasa. Meni podishka qilayotgan, menga omad tilayotgan akalarimiz, ukalarimiz, o'qi singillarimizga rahmat aytib turib bitta video chiqaraman. Endi odamlar mashhurlikni juda oson yo'lini o'ylab topishyapti. Bitta telefoningizga shunday kamerani yoqasizda bitta video olasiz, shunday antikvarni qiziq bachkana holatlarni shunday yozasiz telefoningizga, shunday internetga tarqalib olsangiz Zvizda, ijtimoiy tarmoqlarda Zvizda bo'lasiz. Yo'llarini o'ylab topishyapti. Yo'llarini o'ylab topgandan keyin bu odamlarga yoqsa ham mayli, yoqmasa ham endi chiqaraversa bo'lmasa kerak, o odamlar Zvizda bo'lishyapti. Shunday ijtimoiy tarmoqqa kirsangiz, qaysi bir odamni ko'rsangiz shu haqida gapiradi. Voy, unaqa bo'pti, voy, bunaqa bo'pti. Uni orqasidagi gaplarni ko'rsanglar, vabshe tamom bo'lib ketasizlar. Mana shu videoni qo'ysam ham, bir ikkitasi meni podishka qilayotganlar aytadi. Ko'pchiligi, o'sha deyishadi. Endi tushungan bo'lsanglar kerak, o'sha-o'shani ma'nosini. Ichimda aytib qo'ydim. Sizlar ham ichinglarda aytib qo'ysanglar yaxshi bo'lib ketadi. Endi bugungi mavzuyimizga keladigan bo'lsak, bu bola endi oshirib o'zingiz eshitdinglar, endi ma'nosini chaqaloqlar. Bu bola jinni bo'lib qo'ygan yo tom ketib qo'ygan yo qaydandir bu paydo bo'lib qo'ygan. Xullas nasafiy 2 deb nomladim buni. Ko'pchilik ham nasafiy 2 deb o'ylab nomlabdi. Endi unga anaqa bu ikkinchi videoni qo'yaman. Hozir bitta xolam chiqdi-da. Yomg'irni to'xtatish zo'r yo'lini o'ylab topdi. Jumanazar akadan chi deb, lekin Jumanazar aka baribir birinchilikda qoladi, lekin Jumanazar aka bir kun emas, bir kun to'xtasa kerak. Endi sizlarga gapni cho'zmagan holatda shu videoni bitta qo'yib bersam-da, keyin davom etsak-da. Qaras chotki, moshni sochini bo'ladi. Alo. Assalomu alaykum. Qachcha? Xola. Men Shodiman. Shodiya? Uyda. Xola. Uydamisan yo qayerdasan? Uydaman, uyda. Uyda bo'lsang, men o'zim telefonim puli yo'q ekan, mana bitta ukamga iltimos qildim-da. Nima deyedim, Toshkentda edim, Sergeliga ketyapman dedim. Menikida telefonda pul tugagan ekan. Shunaqangi yomon yomg'ir yog'ayapti, anaqa yo'li bor ekanda, burun qaynatam o'roqda uch marta yerga chiqib, shop shop bobolarim deganda yomg'ir to'xta dedi-da.
Şunu kıvardım ben üyde yemez dedim. Buna koray. Ayağım kayıtmaz dedim. Yani sen çıkıp aldın mailen. Sen gelmeydi mi? Ha, buna kolum hopana verip ben. Ha, hopana verdin. Alo. Selamun aleyküm ayağım. Ha, Malika senden. Yaşı rahmet. Ben buna bir tane kömde var. Ölçümez kıldım. Bırak telefonda telefon kılayıp ben. Özür dendi. Telefonda gelken eken. Üyde uğrakların var. Yerge tığı alıp durup uçmakta sop sop babaların de yolunu kıp koyunlar bu yağmur toktasın. Beni kaynatım şuna kılar yedi evvel. Özünün yolu var bunu yağım diye yedi. Ne mani diysen? Ay hali çıkmak diyor bunlar anka olmak bana. Uğrak var ki uğrak. Uğrak. Şimdiyiz mi? Ne mani diysen ya kaytadan kaptım? Uğrak var ki uğrak diyeyim uğrak. Orak? He? Ne kış gerek ona? Yerge çıkıvalıp çok çok babalarım deyip aç gerek eken. He? Yoluna kılıç gerek eken. He? Ben üyde yemeseydim şunu sınav kıp koyunlar. He, meyli bottu. Ben çergeli geket yapam, meyli rahmet. He? Qara, yo'q. Mana o'zingizlar videoni ko'rdinglar. Endi o'zingizlar fikringlar nima bo'lsa ham kommentga yozib qo'yasizlar. Endi bu jinnilikda, to'g'riroq jinnilik. Jinnilik qilishdan turli xil yo'llarni topdi. Xola ham zvizda o'ylab to'g'ri ijtimoiy tarmoqlarda bo'lib, birinchisi qilib ko'rgan bo'lsa kerak bu videoni. Qanaqa bo'lsa mana qilamizgin. Men ham hozir qilib ko'raymi desam yo'q. Hozir qoram yo'q, yomg'ir ham yo'q, lekin sovuq. Sovuq. Yana bir narsa. Uzr kechirasizlar, zaryadim 8% qoldi. Ana stalbani chirog'i bilan olyapman. Nashi qorong'u. Bu jonim yaxshi chiqmadi degan chiqman deb o'ylayapman o'zim. Qo'llab-quvvatlar yuborasizlar, lekin bugungi videomiz shundan iborat bo'ldi. O'zingizlarning fikringlar, aklingizni shunday kommentga dars deb yozib qo'yinglar. Yana bir narsa. Yo'q, klassikos tomosha qilish esdan chiqmasin. Xo'p. Realchilik omad tilayman sizlarga. Realchilik har doim YouTube'ga bundangina yutadi, lekin ko'p ham yutib qo'ygan, to'g'ri. Ikkigin. Xohlasa Rustam deydi. Ro'ziboyev, kimda edi? Nursulton Ro'ziboyev deydi. Yamitdan keyin jangi bor, uni ham tomosha qilinglar. 22-dekabr. 22-dekabr kuni. Omad tilab qolamiz sizlarga. Har doimgidek bom O'zbekiston olg'a, hech qachon yuzingizdan tabassum olmasin. Hayotga hali kuymadim dema, hayotga hali to'ymadim dema. Ketdi. Sochining mochining chiqsin-da. Ketdi. Ketdimi? Bosdingmi qizilda? 1 2 3 ketdik. Ketdi. Bosdingmi? Endi videomizda 15% zaryadimiz bilan bitta videoni olamiz. Uzr, zaryadim kam qoldi. Bu videoni o'zingizlar ko'rdinglar, o'zingizlar qanday baho berasiz? Sizda bo'lishini juda ko'p yo'llarini topishyapti, o'ylab topishyapti. Juda ko'p yo'llarini o'ylab topishyapti, aziz do'stlar va juda xil turli xil yo'llarni o'ylab topishyapti. Odamlarga nima bo'layotganini ham odamlar bilyapti, bilmayapti, bilmadim. Odamlar o'zlaridan ketib qolyaptimi? Xullas, adashib ketdim. Turosh, ketorsin.